Hamma-hammaga assalomu alaykum. Chorva Market YouTube kanalining ashaddiy obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Qo'ng'irot mahallasida Sardorbek anzlar xonadonlaridamiz, hurmatli do'stlar, mana joylarimiz bo'm-bo'sh. Inshaalloh yangi partiya buqalarimiz keldi, bularni sizlarga chiroylab ko'rsatib, ma'lumotlarni berib o'tamiz, akalar. Bittagina mana shunaqangi arzimas like tugmachasini bitta bosib qo'yinglar. Hurmatli do'stlar, sizlardan hech qanaqangi pul megabayt olmaydi. Bizga ham bermaydi akalar. Like bosib poddeshka qilib turinglar. Kanalga mehmonlar, obuna bo'ling yoki podpisatsiya tugmalarini bosib qo'yinglar. Inshaalloh biz kirgizib borayotgan videolar birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. O'tkir bekamiz shunda mana akalar. Sardor akamiz ham. Assalomu alaykum. Qalaysiz aka? Boshladik aka, inshaalloh. Biz xizmatda xalqimiz uchun. Hurmatli do'stlar, mana buni qaranglar. Ho'p, nariyoqda ham konsiller. Ko'rmaganda Sardorbek aka. Aslidanday janoblari. Qalaysiz? Mana bu panzullar keldi. Gap yo'q. Janoblar assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelyapsizmi aka? Ertaga poltaroshkilar bo'ladi, baram tovar. Bo'l, tamam. Mana akalar. Chiroylab ko'rsatib beramiz. Birin ketin, nima hammasi aka? Baholari qanchadan boshlanadi endi aka? Bo'l, tamam. Tamam. Hurmatli do'stlar, soat millarimiz 19:42 bo'ldi. Inshaalloh chiroylab chiqarib beraveramiz. Bugungi sanamiz 24 noyabr haftaning yakshanba kuni 2024 yil. Hurmatli do'stlar, mana bitta, ikkita mashinalarimiz bor. Ularni sabr bilan oxirigacha ko'rsanglar, xudo xolasa zo'r video bo'ladi. Chiroyli video bo'ladi mana. Labbay aka. Aha. 1 2 3 4. 4 ta bo'ldi. O, nariyoqda yana bitta keldi aka. 5 ta, shoshmang. Hali bor. Obshiga hisob bo'lsangiz, 7 ta buroga kelib chiqadi. Qarang. Aha. Bu videomiz ertaga faktura bo'ladi. Hozir Vodiyda vohada turgan aka ko'rar uchun. Aha. Inshaalloh. Qancha xizmatlar? Bekala bomba paytda mana shu yerda qanday ish boshlaydi? Bo'l, tamam. Mana akalar. Qana? Hayda o'ringlar. Qo'y qadamlarni qutlab kelsin mana. O'tiringlar, to'g'ri sizlarga. Haydanglar, haydanglar. Vot joning sog'ligi. Vot mana bular ko'ringlar akalar. Ko'zni quvnatadigan nima bular? Sanaganingiz yo'qmi? Osha voha tarafdagi akalarimiz yo'lga chiqib kelaverasizlar, xudo xolasa. Samarqand, Buxoro, Xorazm, O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyat bo'ylab akalar dastavkalari tekin, mana shu aytilgan narx ichida bo'ladi. Buqalarda sifatlari, holatlari zo'r. Inshaalloh garantiyalari bor. Olasizlar, oborasizlar akalar, oborib berishadi. Yem hashagini berib boqsalang bo'ldi. Inshaalloh mana bunaqangi qo'ng'irlari ham bor ekan. Sifatlari zo'r. Sifatlar o'ta zo'r. Mushni. Sifatlar
من اکلا محمد کورین لر بقالر بار که اکلا اتا زور که ابتا صفت اتا کشلا من اسم انتا من هم اولا کورین لر Sizlarning xolis bahoni beraverasiz akalar. Yo'lga chiqib, shoshilib-shoshilib kelinglar. Buqalarni zo'rlari xudo xolasa sizlar kutmoqda. Joning sog' bo'lsin. Ketdi mana. Bo'ldi aka. Mana. Joylarimiz bo'm-bo'sh bu yoq. Ertaga inshaalloh paftor bo'ladi aka sumkalarimiz. Bu Asilbek tushlarni video qilishdan maqsad vohada uzoqda turgan aka-ukalar uchun bo'ladi xolos. Biz shunisiga ana qilamiz buni. Mana yangi o'sha nima deydi? Tandirgan uzilgandek. Yo'q, bu bilan kelib turib, tushunyapsizmi? Alloh badani sog'a yo'q. Bu chiqib turibdi-ku buqalarda. To'pa to'g'ri. Shu uchun bo'ladi. Mana aka. Nargilardan ham oling, tushunasizmi? Biz to'qollari ham zo'r ekan. To'qollari ham ko'p ekan. Joning sog' bo'lsin. Aha. 13.5. Gap yo'q. Bu yoqda akalar. Mana, Quvonchbek ham shu yerda, Quvonchbek. Qalaysizku? Mana. Uramiz yuryapti. Qo'yishga tayyorlanyapti mana. Hayda, hayda. Bo'lavering. Mana bu yoqda yana ikkitasi tayyor turibdi. Hurmatli yurtdoshlar, mana ikkinchi mashinamizni buqalari tushishni boshladi. 56. Birinchisida 56 ta ketdi. Mana ikkinchisi ketdi. Bosh tortmaydi o'zim seni bo'l, jim o'tiraman. Haydo. Vat jonivor. Buqamiz ham buqa ekan, lekin mashinalarim bor akalar. Avliko. Akalar shoshilinglar ekan. Bola yangi kelishi bilan mana shu xudo xolasa joylarimiz kelinga to'ladi. Shoshilib kelinglar. Inshaalloh bu qolar zo'r. Stop.
Sardor Bey endi bular narxlar qana bo'ladi? Narxlari 10 milliondan boshlanadi. Akalar 12-10 uslik savdosi ko'p ekan. Mana. Bu qolay ko'ringlar endi akalar. Jonivorlar tizilyapti-yu aka. Birinchi kategoriya. Joning sog' bo'lganlar, ko'ringlar mablarni. Yo'l yurib, qorn vaqti och qolib ketadi akalar. Sizlar bir olib qo'ying ishlar. Mana buni ko'ringlar. Manzarani ko'ringlar akalar. Mana shunaqa qilib uyga borib olib, bular yishlarni tomosha qilib, minjagadan berasizlarda akalar. Mana. Xudolasa, taklif qilamiz, kelaverasizlar. O'sha eng past 10 milliondan boshlanar ekan. 12-13 lik savdoga akalar. Mollarimiz ko'p deyapti akamiz. Inshaalloh kelaverasizlar. Qolay yishlar zo'r va aka. Kepak sulus. Aha. Jonivorlar Rossiyadan o'zida keldi, Altayskiy kraydan. Juda gap yo'q. Angus, Simmental, Avlikol, Greyhound, Limousin, barini sotib olgan. Hammasidan bordan. Xudo xolosa bahalari bor aslida. Aksariyat 12-12.5 juda ko'p. 12-12.5lik, a? Aslida ular ham 14 ham 14lik, lekin 12-12.5dan qilib beriladi. O'ta ham azzaqlar, mologanlar. Joning sog' bo'lsin. Akalar, bular mana xilda, bular Pilminoyaldaqa fermadan chiqqan bu qolar aslida bular. Ko'pchilik bo'ylarini aytib o'tib ketmasan edi, bo'ylari eng kichkinasi 1.5 ga mol tushgan yo'q. Buni 10 dan kam mol tushgan yo'q hali boshqa. Bu yoqlardan ko'rsatib qo'yinglar aka. Ha, narsadan ko'rsatdim u. Mana. Bu yoqlarga ham kirib olgan o'zi. Xudo xolasa mol olganlar mazza qilib qoladi, hamma kelaversin inshaalloh. Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Qo'ng'irot mahallasidan. Hamma hammasidan bor aka.